Judayam ko'pchilik bu botni izlagan. Bu bot orqali sizlar rublda mana bunaqa pul ishlasalaring bo'ladi. Agar siz haligacha bu botni bilmasangiz, kommentariyaga "rubl" so'zini yozib qoldirsangiz, men bot ссылка sini именно sizga tashlab qo'yaman. Hozir botga kirib, qanday foydalanishni ham ko'rsatib o'taman. Videoga hoziroq bitta layk bosib, shu ko'rsatgan botimga kirib, rubl ishlashni boshlang. Qani, ketdik. Botga kirish uchun profilni shapkasidagi Telegram kanaliga kirasizlar. Kirganlaringdan keyin закреп ga shunday bossalaring, mana обзор video bor bot haqida va ссылка si ham qoldirilgan. Shu ссылка ga bitta bosganlaringda, botni ichiga kirganlaringda, mana obunachilar haqiqatdan ham pul ishlayotganligini, mana pul yechib yurganligini доказать lari, hamma narsasi bor. Sizlaring ko'rib guvohi bo'lishlaringiz mumkin va nima qilasizlar? Botga kirganlaringdan keyin shartlarni bajarib, mana bunaqa rublda pul ishlashni boshlaysizlar. Juda ham oddiy, ko'rsatganimdek qilib kirib, xuddi shu obunachilarimizga o'xshab pul ishlashni boshlashingiz mumkin. Undan tashqari, Telegram kanalimda mana bunaqa biletli o'yinlar ham ketyapti. Yo bunda, yo bunda har xil yo'llar bilan Telegram kanal orqali pul ishlasalaring bo'ladi. Hammaga